Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz подписчик lari, obunachilarimiz. Agarda siz подписка bosmagan bo'lsangiz, подписка ni bosib, like tugmachasini bosib qo'yinglar. Shunda sizlarni ko'rgan videolaringiz ko'p odam ko'radi shu videoni. Demak, 23-yilda ishlab chiqarilgan Equinox noyob mashinalardan desak bo'ladi. Sababi 19 ming kilometr yurgan, salonda 472 million so'mlik full pozitsiyada Equinox ko'rsatamiz. Mashin родной краска da, даже buferidan ham краска si yo'q. Shu darajada toza mashin, 23-yil, benzinda, ballonlari toza. Ichlari ballonlaridan ham toza, laminatsiya bo'lgan. Yaxshilab ham meni ko'rsating. Электронный сиденье, пробег lari yana 19 700 bo'lib turibdi пробег i. Haqiqiy o'zi yana Shuhrat ham o'zini minib yurgan mashina. Hech yerimda kamchilik yo'q. Panorama tom, hamma yeri qop-qora. Ichlari, orqalari yana kamchilik yo'q. Ko'ngilni cho'ktiradigan narsasi yo'q. Hamma yeri toza, zavod turibdi. Mashinamizni qiziqli joyi, nasiya savdoga ham beramiz. Oldindan 150 million so'm pul bersangizlar, nasiyaga ham beriladi mashin. 2 oy muddati. Yana bunda накидка lari bor. Bu narsasini подарка etib beramiz. Top toza, yana запаска lar ham, bu narsalari bor. Laminatsiya bo'lgan. 2023. Xullas, dim zo'r mashin, hazat bilasizlar, xullas. 397 million so'm oldindan 150 million so'm berib, qolganini 2 oy muddatda bo'lib bersangizlar bo'ladi. Yo'q, naqd pul olaman, ya barter olaman, ya kredit olaman deydiganlar uchun kelinglar, ustida gaplashamiz, kelishtirib beramiz, xullas. O'zi Toshkentdan ko'rsangizlar, Sergeli mashin bozorini ko'rsangizlar bo'ladi. Ana internetda aytyaptilar Equinoxdan baholarini. O shundan yurgan fullini 32 ming, 33 ming, 30 mingdan kamina yo'q. Undan 40-50 ming yurganlarini aytib o'tiribdilar. Shu 32 mingingiz ham 30 ming dollar ham 360 million so'm pul o'tiribdi. 40 mingni yurgan mashinani 360 million deb turibdilar. Misoli olib qaraganda. Mashinani yana kelishtirib beramiz biza. 397 million so'm qo'ydik. Bu 19 ming kilometr yurib turibdi. Narsamizga garantiyamiz bor. Naqd pul bo'lsa, barter bo'lsa, gaplashaveramiz, ustida kelishamiz yana. Hammangizni kutib qolamiz. Kommentariyada o'zlaringiz fikrlaringizni yozib o'tasizlar. Обзор mendan bo'ldi. Xudo xolasa, mashinani sotib olish sizlardan bo'ladi. Rahmat.